Ama malı başkaçılar ekip oldu. Konu da gümanıyım bu. Alakoy çıkıyorsa sıfatları yiyem, körükemliği yiyem, bolları yiyem de o vasıdan da geldiği tavsiye kılıyorsa. Lakin gün milleti basıyla abone etler. Ama bu zor eken ama onlar da güzeller eken. Alakoy çıkıyorsa. Barakatlı olsun. O yenge satken yolu baraka bir. Baraka bir. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping o'tamiz. Sotiladigan 3 ta sigirimiz bor. Sut ko'plaridan deganlarga, bolalar yangisidan, bolalar novosidan. Shularni novosidan qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seshanba, sanamiz 2 iyun 2024 yil. Bu videoni ko'rasizlar, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvandi İstiklal mahallesi uzaya yakında telefonla şekil orasılar. Şu numaralarına arzan kurulup belirler. 93'lik 882 66 56. Telegram WhatsApp'tan yoksa da okurlarsa telefon kısaylarına cevap belirler. Davlet Bey'le konuları kendisi var mıydı Davlet Bey? Geliniz Oktay'ı. Selamun aleyküm. Kaçama yapsın. Kaçama yapsın. Obunacılar hemen seçen bir tonya hayırlı olsun. Barakatlı olsun. O yenge satken yolu baraka bir. Baraka birsin. Ama başka şeyler hareket edin. Bolları ne olmaz? Bolları ne olmaz? Üçü oynuyor. İki de üçte den tutkan. Yaş he? Yaş degenler. Yaş. Malumatlarını verip başlıyor diyor musun? Verişke. Hoş taşkarı da yurt dışlarına görsatıp malumatlarını yani şekil gelip kendini soğa veriyoruz. Ahriye çok güzeldi burasılar. Hemen malumatlarını verişke hareket kılamız. Şu normalde telefon kılarsılar. Tahlil orasılar. Bir iki de bolları hemen ne olmaz. Görüp dursunlar çırağlığa kendilik. Ben de bu bolları zor odan degenler. Başka çizgilerim burası. Mana birinchi bo'lishi o'rtadagi shvetdan bo'ladi boshladik. Olasi bor shvet parodi. Bolalar aytilgandek hammasiniki novoz, eng yangisi shu ekan bolasi. Aka bozor kuni abitdan keyin tuqqan. Bozor kuni bugungi kunda olasa 2 kunlik hisob bo'laradi-da, shuna bo'ladi. Bozor kuni abitdan keyin tuqqan 2 kunlik bo'ladi. Bu nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chisi chi? Chi 8 kurak endi bo'ladi. Endi katta-katta, hali 8 kurak bo'lgan ham yo'q. Endi 8 kurak bo'ladigan yoshda bolasini ko'rsatsa bolasi olası yok. Bunun hamı yok, şivet eken. Bayılan genem yok, hamal genem yok. Umman dinlenmez yok. Şu adı, şu zağa bu neşte su veriyordu, oğuzda da hazır. Oğuz eken, ben 10 bitte soğudum. Oğuzda da. 10 bitte, oğuzda. 10-11 litre oğuzda soğulu yaptı. Boğazlı gibi geliyordun mu ya? Boğazlı gibi. Boğazlı gibi. Boğazlı gibi deken. Oğuz, olası ne görüyoruz? Olası hem dadı lüp popu, leken inası hem yok olmalı eken. Bu yaşı, bir gün 5 tatra oldu çıkardı, leken tapalarlı gibi. Belde oldu gibi, belde oldu. Bel normal eken. Tütelleri hem çıralık. Görün. Başı yumuşağız oktaki. Yelinleri hem çıralık eken. Hep. Görün çıralık eken. Yumuşağız yelinleri. İlgit olgen mol eken lekin canı o. Oktaki hemen. Yavaşı balan. Yavaşı bakılgen eken bu gazı gidi. Mugarın şu ovasın. Yavaşı yine kötüsüyle. Yaparın hem zor eken. Yavaşı zor. Bunu sağa beri amca bakır ki. Sağa. Ben de Ali. Turu onu yavaşı ile görsatı. Görsatı beri amca. Napolilerden kör beri amca. Yürüş tuşları dedil. Çarçağa seken çıkadı. Hal çarçağa çıkıp. Özü iki yeniden iki. Rasmanın suya koysa bir. Bitti iki de koşattı. Bunu aldın ki size. Bunu aldın ki size 13 litre 14 litre vergen bursa da kalırsa bu sefer kâma da şuna kadar etti. Hayır. Yeni de kudu kalırsa yeni de açılardı. İşte. Bolası ne var? Sıfatı zor. Şivet. Özümüz açın mesni şivetlerden olası var. Yakışma olayken ha. Yok bu rotsi yakar o. Bu rotsi öyle tapalağım olayken de. Bu rotsi yakar o çıkartıyor. Lekin yoğun olayken çe yoğun olayken. Lekin kozgıda gari yok mu? Pulu ne çıpır? Davet bir yakın okul. Bola diyen okul vatip versin mi? Bola diyen okul vatip versin mi? Kanı 18 yarım tamam. 18 yarım. Destekleri her bir tersi de bu adı boyla bu. Cüpo yenge samarkan yenge dur. Üçte yenge çi? Uzar okkan yeni ilacı vardı. Üçteki Özbekistan boyla bu. İkiteki samarkan yenge dur. Bitteki bu adı boyla bu. 18 yarım bu muydum? Yakın kılıp aydın lan? Yakın kılıp. Bozordan doğrusu, bozordan taşlı oyanım yok olsun. Hoş. Bunlar boğazlıgıda kegen, kegen üyden kegen. Şurada doğru mu? Üyden kegen, boğazlıgıda kegen. Çıkar etken oğlanımız hemen oyuz bölüp durur. Üyden kegen ha? Oldu, tutma. Reyanlıyım, bana taşa vermeye tutma paydınızı, şunu taşa vereyim. Olama degenler gen. Hoş, bola asayım, daha da lop oyan, ilk günlük yok şemeyi doğrusu. Yine karayın hala, göğüş durup kalıp. Hala yok, kurvar yok ha. Güç hali. Endi quriyaptiki. Endi quriyaptiki. Bolasi ham chiroqli bergan. Enasi ham chiroqli olgan. 18 million 500 ming so'm. Kamani kelishladi. Vodiy bo'ylab dastlabkasi har bittasida bor. Telefon qilasizlar. Mol lekin chiroqli. Yo'g'onligi yaxshi baqilgan ekan molda. Iligi to'lgan. Sifati beli beldor. Sutni yaxshi beradi bu mol. Jonovor. Beli. Beli baqvot ekan jonovor.
yurishtirishlariyam, ko'rinishlariyam, sifatiyam, xohlasa qayga borsa arziydigan jonivor yaxshi mol ekan. 93lik 882 66 56 Telegram WhatsApplar bor. Telefon qo'ng'iroqlar arzon qilib, uylaringizga 5G, 7G beriladi. Xohlasa yaxshisiga olaman deganlarga tavsiya qilasizlar. Ikkinchi sigirimiz apsitik bolalari novvasidan deganlarga, buni bo'ydor, bo'ydorroq ekan hozir. Bo'yim mana 130 atrof chiqadi. Ikkinchi bolasi yonida. Yon. Kuragi 6 kurak, yonida bolasi ikkinchisi. Ammo bu ham yaxshi baqilgan ekan. Yetuvoshi zo'r, sifati zo'r. Bolasi novvasi, bolasi ham kallalari uzun uzun. Katta novvasi bo'ladi ekan. Qancha novvasi bolasi ham? Bolasi aka bugun 7 kunlik bo'ldi. 7 kunlik bo'ldi? O'zidan jab o'ziga yeb qolyapti-ku. Ustidan chi? Mol endi charchadan chiqdi. Charchadan chiqib, nechta sut beryapti hozir? Aka hozir 13 litr beryapti. Beryapti ekan. 13 litr sut, ikkinchi bolasi 6 kurak, bo'yi 130 atrof chiqadigan o'zimizning mesning shu sifati zo'r, iti yaxshi, iligi to'lgan mol ekan jonivorni. Yaxshi mol ekan, naqa ekan mol. Yo'g'on. Ozg'ida qaraymiz, chaqqonligini qaraymiz. Yo'g'onligi yo'g'on, sifati zo'r, yurishtirishi ham dadil. Shu yuvoshliging aka, chap o'ng umuman tanlamaydi. Oson sog'aladi-da olasan. Yumshoq aka, osonroq beramiz bular, qoqlar. Mol yelini oqidan, tillarini ham ko'tarsa oralari keng-keng, chiroyliq, kindilik. Chiroqli sigir ekan, buni ham belib baquvat, sifati zo'r. Yelinlari ham oliy ekan. Ko'rinishi yaxshi ekan, mol zo'r ekan. Jonivor ko'stemasin. Pulini nechta pul bunisini, Davlatbek? Aka, buni to'g'risi aka o'tgan videoda qo'ygan sotdi. Aha. Endi shuna narsa bilasiz, 1-2 soatda borini bor yo'g'ini bo'ladi. Aha. 8 million yo'q, sotyapman aka, naqd pulga kech payt olib kelib berasiz, kech payt dilim o'zim dilim uni ko'tarmadi aka. Ha, shuna bo'lib qolib ketib qoldi. Shuna bo'lib bozor o'tib qolib ketdi aka. Lekin o'zi so'ragan odamlar ham biladi aka. Nima qilishgan? Juda ko'p mashina oldi so'raganda, turishdi qarang. Hamma yo'q o'ziga yarashgan aka. Mol zo'r-a? Yo'g'i, yoshligi bolasi novos aka. Mol chiroyli lekin hamma yo'q ko'rgan. Nima ola aka? O'zimizning mesning olib prodalardan sifati ham iligi to'lgan mol aka. Bu safar necha pul qilib berasiz? 18 millionga aka dastlab yaqilib olib borib beraman. Hozir-hozir kelishlaringmi? Turishamiz. Kelishlaringiz. O'zimizga o'xshagan dangal inson bo'lsa, shunday bir og'iz gapni qilib davlat buyuki olib kelaversin aka. Kelishtirib beriladi. Kelishlar aka. Molni sifati zo'r, qayga borsa bu ham arziydi. Telefon qo'ng'iroqlar 18 million so'm. Vodiy bo'ylab shuni naqd ichida olib borib beriladi deyildi. Endi sharoitga qaraladi. Ozmozini misol uchun kinetlarga o'tib beradigan joyi bor. O'zimizni quvon odam bo'lsa 2-3 millionmi, 5 million pulidan olib qolib, xotirjam bir hafta o'tib sinovsin. Sinov olaveradi bemalol. Hammasini, bitta buni emas, qolganini ham sinovsin aka. Mollar lekin sifati zo'r, iligi to'lgan ekan, rost yaxshi baqilgan mol. Sutbi sutga deganlarga. Aka, hali bozordan olib kelib charchag'i mol chiqargan yo'q aka, o'zining o'limni tuqqan mollar aka. Bo'g'ozlikda kelgan eng ko'pi. Bo'g'ozlikda kelaman tuqayotgan. Aka, bu arg'amchi, mana eski arg'amchi, mendek kelsiz, mana bu maytlari yechalmaysiz. Ha, eskilik. Shu darajada. Anchadan beri turganchi, ha? Yurishtirishlari dadil, ko'rinishi ham zo'r. Molni yelini ham chiroyli ko'ribdi, sizlar yelindorligi, sifatlari, ko'rinishlari hamma yo'q joyda. Mol lekanligi nimasi bo'ladi? Naq turibdi jonivor. Sifati zo'r, jonivor ko'stemas. Uzunligi, molda turishi, g'ostirishlari zo'r jonivorni. Telefon qo'ng'iroqlar arzon qilib beriladi. Uylaringizga shu 2 desalaring yoki olasiga desalaring, shuni xohlasangiz beriladi. Mol lekin yaxshi mol. Jonivor. Buni ham berib beldor. Turishlari ham boshqacha turadi ekan jonivor. Uchinchi sigirimiz apsitik. Bolasi endi dadilini apsitik. To'g'risi, bolasi baribir 1.5 oylik. Bir oydan o'tganga o'xshayapti. Bolasi ancha dadil bo'lib qolgan. Enasi bunaqa semental ko'rinishdagi oq qizil. Chiroyli rossiyskiy parodaga tortadi u, ha? Menimcha dasi tagi rossiyskiy paroda bo'lsa kerak. Bolani ham zo'r berib qo'yibdi lekin jonivor. Bolani uzunligi uzun. Ancha bolani dadil baqayaptimi? Jonivor. Zo'r aka. Ne, buni endi bularni yo'q qo'yib bo'ladi. To'g'risi bolasi novvos. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. 6-kurak 8-inchilarni chiqardi. Chiqaryapti? 8-inchilarni chiqaryapti. Hali beri yetgan yo'q deyildi. Yondagi bolasi 3-chi bolasi. Bu 3-chi bolasi lekin ancha dadil bo'lib qolgan. To'g'risi bolasini ko'p tursizlar, bolasi ancha yaxshi baqilyaptimi jonivor? Ha. Kim? O'zini bo'ylab olib beraymi, gazini uzun. Bolasi zo'r lekin. Xudo xolasa bolasi kuzga to'lab yuboradi pulini. Bolasi xudo xolasa to'ladi yonidan. Bolasi ancha dadil bo'lib qolgan, keyin zo'r katta bo'libdi keyin. Xo'sh, bu qo'yilmaganmikin? Aka, 5 kun bo'ldi qo'yilganiga. 5 kunlik. 5 kunlik, bugun 5-inchi
Agarda qochib qolgan bo'lsa, bugundan 5 kunlik hisoblaysizlar. Xudo xolasa, uch boshiga gumoni boridan olaman yoki bolasi zo'ridan olaman deganlarga yoqadigan darajada. Bu rangidagi sigirlar rostdan sut qo'yib bo'ladi. Anularni sementalga tortib ketganligi uchun suti ham tortadi to'g'risi. Qo'yib bo'ladi biladiki. Keyin yumshoq bo'ladi sutlari ham. Bo'yimni keyin 130 atrofi chiqadi. Aka, buni 9 ta 10 ta sog'layapti. Ha, 9 ta sog'layapti. Haqiga tushdi. Sog'layapti yana. 9 litr 10 litr sog'layapti. Pulni nech pul bunisini? Pulni zo'q. Yaqinroq qil. 18.5 kami bor. 18.5. Bu bolani qarang aka. 18.5 kami bor. Shuni 18.50 bitta. Bitta bonus. Bonus bo'lsin. Bonus. Bonus xudo xolasa bonus qilib beramiz o'zi. Ha. Misol, aytayapman, oladigan dangal o'zimizga o'xshagan telefon olsa, o'zlariga qilib berasa bonusda. O'zlariga bonus qilib beramiz. Arzon qilib xudo xolasa. Shu payt sotyapmiz. Mol lekin zo'r. Shu bir norzo bo'lgan yo'q. Mol ancha-muncha to'g'risi haligina nima desa bo'ladi. Yoniga shu ko'rinishdagi mol bo'ylardan ancha parodadan kuchli hisoblanadi. Bu mollar ham o'zimiz eski yashi. Ancha mola buni bola beradi. Bola bermaydi yoki baqmaydi ham. To'g'ri. Bolani zo'r baqyapti. Yishi vabshe zo'r. Bolani zo'r baqib qo'yapti. Uzunligi. Zo'rdan qolgan mushuqtini bersin, yemasa aka, rasxodigacha beraman mana shuni. Molni sifati zo'r. Bolasi ham ko'z tegmasi zo'r. Aka, men bundan oldingi bolasida o'zim sotganman. Ha, o'zi anchadan beri bu bilasizmi? Bu molni o'zim mahalladan olganman aka, marhamatga sotganman. 2 oylik gumoni bordi sotganman. Mana shu bo'zi turibdi. Ha. Ha, shunda. 5 kunlik qo'yilgan. Qo'yilgan, xudo xolasa. Bu safar ham qochgan bo'lsa. Bittada qochadimikini? Bittada qochadi. Mana shu bolasi. Undan olding bolasida. Xo'sh, bolasi ham, enasi ham chiroyligidan ko'chada donlaman deganlarga tavsiya qilaverasizlar. Molni zo'r. Qayerga borsa ham. Qayerga borsa arziydi. Keyin yana bir tomoni borki, buni plus tomoni, mana u oqi borligi uchun ancha-muncha issiqqa yaraydi. Mana shu mol. Malalardan ko'ra kuchliroq hisoblanadi. Mana shu oq nurni qaytaradi. Bilganlar bor, buni ko'pchilik bilmaganlarga aytib qo'yilayotgan gap bu. Ko'ni ko'radi-da, bu chidamli bo'ladi, issiqqa. Ali nima deydi? Yosh, shat, yetib turib, toqqa qaydasiz, toqqa chiqib ketadi. Tog' bob-da, tog' bob yoki adir bob, asha cho'l bob, mol shu mollar bo'ladi, to'g'risi yaxshi mol. Ali bu ham chidamli shvedlarga o'xshab, balki shvetdan ham o'tar. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib. Beriladi. Ularni zo'r baxyat deganligini. Baqbaqasini qarang. Bolasi ko'rkam, keyin kindelik nom bo'lsa ekan ham, haliginaqa parodalar shunaqa bo'ladi. Bolasi qo'yib bersa ham yetadi o'zi. Ha. Bir oyimsa zo'qdagi. Bolasi yana ham zo'r bo'lib ketadi. Polvon bo'lib ketadi. Yiri bo'lib ketadi jonavor. Mana zo'r kuchim yetyapti zo'qdagi. Ha, bu bo'lib boshqa jamoa bo'ladi bu jonavor. Telefon qilaverasiz, yelindorligi ham oldi. Ko'zi tashlanib turibdi, bolasi ham ko'zlari tashlanib turibdi. Telefon qilaverasizlar, endi sog'ishlarni ko'rsatamiz. Sog'ib beramiz endi sigirlarni. Sigirlarning navbati endi sog'ishga. Shu sigirimizdan qonidagi gumoni boridan sog'ishni boshladik. Navbatdan sog'ib beramiz. Shu nomlarga telefon qilaverasizlar. 93lik 882 66 56 Telegram WhatsApplar bor. Doim ishlaydi. Keyinroq yuritiladigan bo'lar shunaqa sigirlar. 3 boshli, bolasi yangi, suti ko'p, yosh, sifatli sigirlar doim bo'ladi. Aloqa qilib chiqasizlar. Jonavorlarni navbatdan sog'ib beramiz sog'ishga. Napor ham kuchli shekilli. Naporlar yelini yuza boqdagan qarang. Ham kuchli-da. Yaxshi chiqyapti. Vabshe zo'r hammasi. Oldi, orqa, yon, kech, xudo xolasa aka, mollar vabshe bezizolar. Yuvosh, ha? Hammasi shunaqa. Mana naporlarini ko'rdinglar, naporlari. Sog'lishlari, to'rlarsan bir xilda. Chiqishlari yaxshi ekan. Aloqa chiqasizlar. Sizlarni endi hammasini sog'ib beramiz. O'rtada uzib turib, sog'ib bo'lay deganda ko'rsatib o'tamiz. Aloqa chiqasizlar. Molni napori ham, sifati ham zo'r ekan jonavor. Mana birinchi sigirimizni sog'ib oldik. Xudo xolasa oxirida ham o'zingiz ko'rsatib bo'lsak, ko'pigiga qaraganda anchadan qo'yib qo'yibdi. Yumshoqdi, yelinlari. Paxtaga o'xshaydi zo'qdagi. Yelini ham chiroyli ekan. Ammo bolasi yomon ko'p bo'lib qoladi endi sizga. Qayerda sog'aman degan idirib olish kerak. Qo'yligi ham aniq ko'rinyapti, lekin botana bo'lib. Xudo xolasa mana oq qizil rossiyasiga o'xshagan sigirimiz sog'ib oldik. Xonada gumoni bordi, sog'ib oldik. Bolasi zo'rini. Navbat endi shvedga, ha? Shved sog'amiz. Mana endi navbat shvedni idirishdi. Sog'ishni boshlaymiz, xudo xolasa. Ammo ko'zlari ham chiroyli ekan jonavorlarni bolasi. Ko'z tegmasi, mashalloh. Sog'ishni boshlardik, bo'lmasa xudo xolasa mana jonavorni shvedni sog'ishni boshladik. Bu o'g'izda, ha? O'g'iz aka, mana. O'g'izini. Naborni qarang-ku. O'g'iz. O'g'izini olib yashlab beramiz. Oldilari sog'layapti. Orqalari. Orqalari. Bularga napolarlar degani.
Xullasi mana uzoqdan keyin. Uzoqdan ko'rinishi. Apollari. Qonchuchlar yaxshi kan o'qochiq qilasizlardan qilib beriladi. Xullasi kelishlari. Shved ish qog'ozlariga, ularni uvasidan deganlarga. Qo'may semizligi ham. Semiz ekan bu. Shunday chiqaveradi. Masalan, solaveradi. Qancha ko'p ay bo'ldimi jon? Hozir uzib turamiz. Ikkinchi sigirimizni ham mana bo'ldik. Xullasi. Mana zoqdagi bittasi ros mana bolasi yig'oldi. Bolasi yig'oldi. Tayda yurdi ekan. Ha, o'zi tayda yurdi mana. Bittasi qoldi. O'g'iz. Ko'ryapmiz hozir. Nimalar ham bo'lmaydi, aka, hech qaysi mo'l dimlangan yo'q. Bir mahalga tushdi mana. Xohlab sog'lom bo'lmaydi. Xohlab sog'lom. Bu yurtdan haqiqiy o'g'iz sutdir, ko'rasizlar. Usti ham boshqacha ekan janoblarda. Katta paqirga to'kildi. Telefon qilasizlar. 93-882-66-56. Telegram, WhatsApp yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham javob beriladi, xullasi doim bo'ladi. Arzon qilib beriladi. Aloqa qilib qo'yasizlar. Ikkita sigirda sog' bo'ldik. Navbat endi 3-chi sigirga. 3-chi sigirda idirishda sog'ishni boshlaymiz. Buni ham sutini ko'ramiz. Qani qancha beradi ekan? 3-chi sigirda ham mana sog'ishni boshladik. Napollari buni ham tushlari yaxshi ekan. Yaxshi ekan Napollari. Bolasinyalar bir xilda turaveradi. Ayog'ini baylab o't solib, yem solib sog'ilmaydi mollar. Bemalol shunday oddiy holat sog'iladi. Bo'lgan joyga bunday tayyor qo'yib sog'iladi. Ha, molni toni ham yaltab turgan ko'rsatsa, hozir salqinda turgan joyda ham toni yaltirashlari aniq ko'rinyapti nuvol. Bolasi nuvol. Telefon qilasizlar, uchinchi sigirni ham sog'ishni boshladik. Buni ham osha paqirni to'ldirganda yoki bo'ladiganimizni ko'rsatib o'tamiz. Jonivorni uchinchi sigirni ham dola sog'ishdi. Mana boshlab oldik. Uchinchi sigirimiz ham uni xohlasa bo'ldik desak bo'laveradi. Aka, bu bittasi qoldi bolasi. Bittasi osmondan qoldi. 7 ta ne paqir aka, 13 litr sut beryapti mani o'g'irimda aka. Bir kunligi 13 litr sog'ilyapti, hozir 7 ta ne paqirga shu ko'rinishda mana sog'dik mana. Sutini olma, qo'yligi uniki ham yaxshi ekan, ko'rinishi qo'y aka, sutdi. Sabzara sutdi. Nechasiga de sutlarni ko'rdinglar? O'zining joyida qo'ygan joyimizda turibdi. Aloqa chiqasizlar. Bolalarini ovozidan deganlarga eng qizig'i hammasini bolalarini ovoz. Agarda jublab olaman yoki 3 ta olaman deganlarga de xolasi yoqadigan darajada hammasini ko'rinishlari ham, sutlari ham bor ekan. Aloqa chiqasizlar. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlitsa qilib qo'ysanglar, axtarganlar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rib turlarga ham bo'ladi. Telefon qilasizlar, arzon qilib uylaringizga beshikast tanlagan sigirlaringizga tez beriladi. Muhimi tanlagan sigirlaringiz shu desalar, shunda adashmovchilik bo'lmasa yo'q, ash tanlaganlaringiz aniq uylaringizga boradi. 93-882-66-56 Telegram, WhatsApplar bor. Aloqa chiqasizlar, arzon qilib uylaringizga beshikast tez beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmatsizga ham davlatbek. Sizga ham rahmat zo'qtiga. Obunachilar lashni bosinglar, biz mehnatdan charchamaymiz. Aha, hammaga rahmat deb qolamiz. Rahmat sizga intiladi. Uylaringizga beshikka setib borsin tanlagan sizlar, oyanga sotganga Alloh baraka bersin. Oyanga doim arzon, sotganga Alloh baraka bersin. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Lekin siz sigirlarni yaxshisini olaman deganlar, tavsiya qilib qo'yasizlar, yo'qadigan sigirlarni xolis.